ayolimni qo'li shirin lekin og'zi yomon tili yomon ya'ni ko'p gapirib ko'p gap qaytaradi shunda nima qilishim kerak maslahat bering <laughs> qarang qo'li shirin nima qilish kerak <laughs> rasululloh xuddi shunga sahih hadis bor <laughs> sallallohu alayhi vasallam aytganlar agar ayolingni butun dunyoning joniborlaridan endi de, jonivor deb hammani aytiladida maxluqot u odamzotdan yomon ko'rganingda uning qaysi fazilati bor ekan deya izlagin ovqatni hmm. shirin qilar yoki xush muomaladir yoki pokiza ozodadir bularnikida xuddi o'sha ovqatni taomni shirin qilar ekan qo'llari shirin ekan endi tillarni ham shirin qilish uchun hali nilfarxon psixologimiz ham aytib o'tdilar e, shariyatda ham borda bu narsa faqat yangi yaxshi shak shubhasiz yaxshi niyat qiladilar meni xotinim judayam shirin so'z deb va o'zlari ham o'sha shirin so'z bo'lishi uchun shunaqangi tiliz shirinki xotinjon shunaqangi yaxshi gapirasizki kayfiyatni doim ko'tarasizda hech qachon tushurmaysiz desa o'zi yetadi shunga yaxshi otga bir qamchi deydiyu voy men shuncha javrab shuncha so'kib baqirib tursam ham meni shunaqa deyapti bu teskari shunaqa bo'lishim kerak ham deydi va o'zini xulqi bilan agar u xotin baqirib tursa ovozini pastlatib erkak judayam mayin holatda uni erkalatib erkalatib gapirsalar o'sha sharhan ham to'g'ri bo'ladi baraka ham ketmaydi o'sha yerda shayton qochadi hadeb bu bir birlarini tushunaversa va undan keyin bir birlarini avrasiga ya'ni bir birlarini mijoziga o'tirgan holatda o'sha yaxshi so'z unga ham yuqadi albatta